Assalomu alaykum. Yangi O'zbekiston harakatlar strategiyasidan taraqqiyot strategiyasi sari dadil odimlar ekan, bu yo'lda amalga oshiriladigan eng ustuvor vazifalarni 7 muhim yo'nalishlar bo'yicha aniq belgilab oldi. 2022-2026 yillarga mo'ljallangan Yangi O'zbekistonning taraqqiyot strategiyasi doirasida amalga oshiriladigan eng ustuvor vazifalarning birinchi yo'nalishi inson qadrini yuksaltirish va erkin fuqarolik jamiyatini yanada rivojlantirish orqali xalqparvar davlat barpo etishdan iborat. İnsan qadri yuksalgan erkin fuqarolik jamiyatini shakllantirishda biz mahallabay, xonadonbay ishlash prinsipini tanladik. Kelgusi 4 yillikka mo'ljallangan Yangi O'zbekistonning taraqqiyot strategiyasida belgilab qo'yilgan 100 ta maqsadning eng birinchisi mahalliy instituti faoliyatining samaradorligini oshirish, uni jamoatchilik boshqaruvi va nazoratining tayanch bo'g'iniga aylantirishdan iborat. Shayxontohur tumani Shayxontohur mahallasida amalga oshirilgan ezguliklarni e'tirof etar ekanmiz. Taraqqiyot strategiyasida belgilangan maqsadlarning natijasini insonlarning minnatdorligi va roziligiga erishdi. Ularning qadri qimmati yuksalayotganida aniq ko'rishimiz mumkin. Eng avvalo inson o'z oilasida, mahallasida, yaqinlari bag'rida qadr topadi. Shu bois yurtimizda mahallabay ishlash tizimi samaradorligini yanada oshirish maqsadida har bir mahallaga yoshlar yetakchisi, xotin-qizlar faoli va hokim yordamchisi biriktirildi. Ular aholining barcha qatlamini, barcha yo'nalishlar bo'yicha qamrab oldi. Aholi o'rtasida ishsizlikni kamaytirish, kasb-hunarga o'qitish, tadbirkorlikni rivojlantirish, ijtimoiy ko'makka muhtoj oilalarni qo'llab-quvvatlash bo'yicha aniq maqsadli ishlarni amalga oshirmoqda. Birinchi navbatda har bitta xonadonga yurib, xonadonbay o'rganish amalga oshirdik va shu asnoda temir daftar, ayollar daftari, yoshlar daftari sekin-sekin shakllana boshlandi va bundan tashqari mahallada qiynalgan oilalar, operatsiyaga muhtoj oilalar yoki boshqalarni hammasini ro'yxatga olgan holatda o'rganish olib bordik. Bundan tashqari hozirgi kunda Shayxontohur mahallasida 7529 ta aholi bor, 2127 ta xonadonlar mavjud. Hozirgi kunda bizning Shayxontohur mahalla fuqarolar yig'inida 10 nafar temir daftarda ro'yxatda turgan fuqarolar mavjud. 32-chi ko'p qavatli uyda istiqomat qiluvchi fuqarolarimiz o'sha o'rganganimda bularda o'sha operatsiyaga muhtojlik, ya'ni o'sha ko'p yillardan buyon suyak yemirilishi kasalligi bilan kasallanib kelishlari aniqlandi. Asl bitta holati bilan o'rganib, bilan yaqindan tanishib ukamizga moddiy yordam chiqarish harakatini qildim va bunda hozirgi kunga Asilbekka temir daftariga ro'yxatga olinib va shu temir daftar asosida saxovat va ko'mak jamg'armasidan 130 million so'm miqdorida pul mablag'lari ajratildi va hozirgi kunda Istanbulga operatsiya uchun jo'nab ketish arafasida turibdilar. Chelo davomida konservativ operativ yo'li bilan davolatdik, bo'lmadi. Keyin shu Istanbuldagi doktorlar bilan gaplashdik. Ularni qilgan operatsiyasidan keyin natija ko'rdik, sezdik. Lekin ungacha ozgina kech qolgan edik, chunki erima kasalligi уже son suyagiga o'tgan ekan. Endi xudo xolisa sekin-sekin bosqichma-bosqich davolanadi. Bu birdaniga bo'lmaydi suyak kasalligi, chunki sizlarda erima boshlangan deyshtdi. Asilbek o'zi 2004 yilda tug'ilgan bo'lsa, 2007 yildan beri davolatib kelaman. Shu yillar davomida O'zbekistonda 5 ta operatsiya o'tkazganmiz, 2 ta udaleniya o'tkazganmiz. Bo'lmadi natijasi. Istanbulda 2 marta katta operatsiya bo'ldik. Bu ham 6 oy ichida bosqichma-bosqich qilindi. Endi yana xudo xolisa davolanishga ketamiz. Biz aniq tashab qo'yishgani yo'q, hol-ahvol so'rab, mahalla raisimiz mana har doim o'zlari hol-ahvol so'rab turdilar. Keyin Sarvar bey mana kelganlardan keyin bizaga shu davolanishga mablag' ajratishga yordam berdilar. Biz tibbiy hujjatlarni hammasini to'pladik. Hokimiyat komissiyasiga taqdim qildik. Keyin bizaga ijobiy javob berishdi. 5-6 yil oldin biz bunaqa yordam chiqitdan olmaganmiz. Ko'p joyga murojaat qilganman. Misol uchun tashkilotlarga moddiy mablag' kerak bo'lganda ro'zg'or uchun emas, operatsiyasi uchun borganimda ko'p joydan biz radio javobini olganmiz. Men hozir ish faoliyatimni to'xtatganim uchun mahalladan ham har doim bizga yordam berib turishibdi. Asilbek kabi e'tiborga, ijtimoiy va iqtisodiy ko'makka muhtoj insonlarni qadrlash, qo'llab-quvvatlashga qaratilgan dasturlar ko'p va ular barcha bo'g'inlarda ishlab turibdi. Zero taraqqiyot rejamizning asosiy yo'nalishi mazmun mohiyati
aynan inson qadrini yuksaltirish tamoyiliga asoslangan. Milliy iqtisodiyotni jadal rivojlantirish va yuqori o'sish sur'atlarini ta'minlash 2022-2026 yillarga mo'ljallangan Yangi O'zbekistonning taraqqiyot strategiyasi doirasida amalga oshiriladigan eng ustuvor vazifalarning 3-chi yo'nalishi shunday nomlanadi va bu yo'nalish o'z ichiga 16 ta aniq maqsadni jamlagan. Ana shu maqsadlarga erishish asoslari hamda iqtisodiyot tarmoqlarida barqaror o'sish sur'atlarini ta'minlash omillari to'g'risida fikrlashish uchun biz mutaxassisga yuzlanamiz. Prognozlashtirish va makroiqtisodiy tadqiqotlar instituti katta ilmiy xodimi Odiljon Nazarov. Xush kelibsiz studiyamizga. Assalomu alaykum. 2022-2026 yillarga mo'ljallangan Yangi O'zbekistonning taraqqiyot strategiyasining milliy iqtisodiyotni jadal rivojlantirish va yuqori o'sish sur'atlarini ta'minlash deb nomlangan 3-chi yo'nalishda iqtisodiyot tarmoqlarida barqaror yuqori o'sish sur'atlarini ta'minlash orqali kelgusi 5 yilda aholi jon boshiga yalpi ichki mahsulotni 1.6 barobar va 2030 yilga borib aholi jon boshiga to'g'ri keladigan daromadni 4000 AQSh dollardan oshirish hamda daromadi o'rtachadan yuqori bo'lgan davlatlar qatoriga kirish uchun zamin yaratish lozimligi belgilangan. Mazkur maqsadlarni amalga oshirishda qanday omillarga tayanamiz? Masalan, aytaylik, Toshkent shahri misolida oladigan bo'lsak, bizga aniq misollar bilan tushuntirib bersangiz. Birinchi navbatda bu milliy iqtisodiyot rivojlanishining barqarorligini ta'minlash va unda sanoatning ulushini oshirishga qaratilgan siyosatni davom ettirib, sanoat mahsulotlarining hajmini 1.4 barobarga oshirish. O'zi iqtisodiy barqarorlik deganda biz nimani tushunamiz? Bu iqtisodiyotning potensial tezligidan katta farq qilmasligi tushuniladi. Ya'ni iqtisodiyot bir tempda o'zining resurslaridan optimal tarzda foydalangan holda rivojlanishi kerak. Bu yo'lda inflyatsiya, byudjet defitsiti va ayirboshlash kursi kabi omillar juda muhim ahamiyatga ega. Masalan, nazariga qarasak, iqtisodiyotning potensial tezlikdan rivojlanib ketishi nazariyada overheating deb ataladi. Ya'ni iqtisodiyotda inflyatsiya kuzatiladi va resurslar optimal foydalanmaganligi sababli bir qancha vaqt o'tgandan so'ng iqtisodiyotda tez pastga sho'ng'ish kutiladi. Masalan, Amerika Qo'shma Shtatlarida 2008-2009 yillarda bo'lgan butunjahon iqtisodiy krizisi va shunga o'xshash krizislarning asosiy sabablaridan biri bu iqtisodiyotning keragidan tez o'sib ketgani bo'ladi. Ammo bu degani iqtisodiyot sekin o'sishi kerak degani ham emas. Potensial tezlikdan sekin o'sish ishsizlik kabi muammolarni keltirib chiqarishi mumkin. Endi inflyatsiya to'g'risida gapiradigan bo'lsak, inflyatsiya O'zbekistonning asosiy maqsadlaridan biri bu yuqori o'rta daromadli davlatlar ro'yxatiga kirish va ushbu ro'yxatda optimal inflyatsiya darajasi 4-5% tashkil etadi. Jahon tajribasidan kelib chiqadigan bo'lsak, O'zbekistonda ham Markaziy bank tomonidan bosqichma-bosqich inflyatsiyani 5%gacha tushirish bo'yicha strategiya mavjud va bu strategiya amalga oshirilmoqda. O'zbekistonning milliy valyutasi, ya'ni O'zbekiston so'mi ancha barqaror ekanligini isbotladi. Hozirgi dunyoda bo'layotgan vaziyat sababli bir qator mamlakatlarda ayirboshlash kursi tushib ketdi va milliy valyutalar kuchli qadrsizlandi. Ammo O'zbekistonda valyuta qadrsizlanishi 4%ni tashkil etdi va hozirgi kunga kelib ayirboshlash kursi o'sha yilni boshiga qarab yaqinlashib kelmoqda deyish mumkin. Iqtisodiyotning keyingi o'sish drayverlariga e'tibor qaratadigan bo'lsak, bu asosan sanoat, geologiya qazib olish, raqamli iqtisodiyot kabi omillar bo'ladi. Agar Toshkent shahri eksport hajmini o'tgan yilning mos davriga nisbatan qiyoslaydigan bo'lsak, o'sish sur'ati 23.8% ni tashkil qilmoqda. Ya'ni 2021 yil yanvar-may oylari davomida 1.383.1 million dollarlik mahsulot eksport qilingan bo'lsa, 2022 yil yanvar-may oylarida bu miqdor 1.711.7 million dollarni tashkil qildi. Toshkent shahri misoliga keladigan bo'lsak, yaqin 5 yillik ichida Toshkent shahrida ishsizlik darajasini 7%dan 6.2%ga pasaytirish, yangi tadbirkorlik subyektlari sonini 3 barobarga oshirish va shuning natijasida 510 mingga yaqin yangi ish o'rinlari yaratish ko'zda tutilgan. Odiljon, ayni mavzu yuzasidan muxbirimiz lavha tayyorlagan, keling uni birgalikda tomosha qilsak.
Shayxontohur tumani Taxtapul mahallasida faoliyat boshlagan korxonada zamonaviy eshik romlar ishlab chiqariladi. Yurtimizda tadbirkorlik muhitining yaxshilanib borishi natijasida yildan yilga korxonaning ishlash quvvati ortib bordi. Bugungi kunga kelib korxonada 70 dan ortiq ish o'rni tashkil etilgan. Taxtapul mahallasiga biriktirilgan hokim yordamchisi tadbirkorlar uchun yaratilayotgan imkoniyatlar, mahalla yoshlarini ish bilan ta'minlash bo'yicha korxona mas'ullari bilan hamkorlikda ish olib boradi. Bizning kompaniya Shayxontohur tumanining Taxtapul mahallasida o'z ish faoliyatini olib boradi. 1998-yil kompaniyamiz ish faoliyatini 4 kishi bilan boshlangan. Hozirgi kunda kompaniyamizda 73 ta ish o'rni yaratilgan. O'tgan yilgi oylik aylanma mablag'imiz 3-4 milliard so'm bo'lsa, bu yil oyiga 30% oshgan holda 6 milliard 7 milliard aylanma mablag' ishlab chiqazyapti. Kompaniyamizning 1,5 ming kvadrat metrga ega ishlab chiqarish maydoni bor va oyiga 2-3 ming kvadrat metr ishik rom mahsulotlarini hozirgi kunda ichki bozorimizga yetkazib beryapmiz. Kelajakdagi maqsadlarimiz ishchi o'rinlarini yanada kengaytirish, rivojlanish va ishlab chiqarish quvvatini oshirish. Bugungi kunda yurtimizda tadbirkorlikni rivojlantirish uchun juda katta imkoniyatlar yaratilmoqda. Shuningdek, tumanimiz mas'ullari bizning har jihatdan ham qo'llab-quvvatlashmoqda. Biz 10 xil, 12 xil turdagi mahsulot ishlab chiqazamiz va xalqqa yetkazib beramiz. Hozirgi kunda bizning mijozlarimiz ichki bozorda, lekin kelajakda bizning maqsadlarimiz tashqi bozorni ham egallash, ularga ham o'z mahsulotlarimizni yetkazib berish. Korxonada ishchilarga munosib sharoitlar yaratish masalasiga alohida e'tibor qaratiladi. So'nggi yillarda keltirilgan zamonaviy texnologiyalar ularning ishini yanada yengillatdi. Ishxonamizda oylikdan tashqari har bitta ishchiga alohida oziq-ovqat mahsulotlari tarqatiladi. Yana ishchilarni oyligi o'z vaqtida beriladi. Yaxshi ishlaganlarga mukofot pullari beriladi. Ishimiz uncha og'ir emas. Bizda Turkiyadan keltirilgan yangi maxsus uskunamiz bor. U bizga ish sifatini oshiradi. Oynani juda toza chiqaradi. U tomondan kirib, bu tomondan toza bo'lib chiqadi. Keyin olib o'tdi yopib yo tomonda cheti germetika qilinadi, keyin tayyor mahsulot taxlanadi. Bizda sharoitlarimiz yaxshi. To'rt mahal ovqat bilan ta'minlashadi. Oyliklarimizni o'z vaqtida olamiz. Bizaga maxsus kiyimlarni yetkazib berishadi. Dam olish soatlarimiz yaxshi, o'z vaqtida, hamma narsa o'z vaqtida. İş vaqtimiz soat ertalab 9 dan 7 gacha. Abed tushlik vaqtimiz 12 yarim dan 1 yarim gacha bo'ladi. To'rlik berishadi. Sharoitlar yaxshi. Eshik romlar yig'amiz, asosan plastmas, alyumin eshik romlarini yig'ib chiqazib tayyorlab beramiz. Bizda birinchi o'rinda eshik romlarini ishlab chiqarishda har bir ishimizda sifatga qaratamiz. Xaridorlarimizga sifatli mahsulotlar yetib borishi shart. Toshkent shahrida kichik va o'rta biznes obyektlari kundan-kunga ko'payishi va kengayishi o'z navbatida milliy iqtisodiy rivojlanishda Toshkent shahri ulushining ortishiga sabab bo'ladi. Agar respublika miqyosidagi iqtisodiy ko'rsatkichlardagi Toshkent shahar ulushiga diqqat qiladigan bo'lsak, Toshkent shahar statistika boshqarmasi mutaxassislari taqdim etgan ma'lumotga ko'ra 2021-yil davomida respublika bo'yicha qayd etilgan yalpi ichki mahsulot hajmining 16.6% Toshkent shahri hissasiga to'g'ri keladi. Shuningdek, 2021-yilda respublika bo'yicha jami eksport hajmining 16.8% Toshkent shahridagi korxonalar hisobiga to'ldirilgan. Milliy iqtisodiyot barqarorligini ta'minlash va yalpi ichki mahsulotda sanoat ulushini oshirishga qaratilgan sanoat siyosatini davom ettirib, sanoat mahsulotlarini ishlab chiqarish hajmini 1.4 baravarga oshirish. Yangi O'zbekistonning taraqqiyot strategiyasida belgilangan 100 ta maqsaddan biri, ya'ni o'sha milliy iqtisodiyotni rivojlantirishga qaratilgan 3-chi yo'nalishdagi maqsadlardan birida shunday vazifalar belgilangan. 2021-yilda Toshkent shahrida yalpi hududiy mahsulot hajmi 121 milliard 829,5 million so'mni tashkil etdi va bunda sanoatning ulushi 34,5% bo'ldi.
Mana biz hozir 2021-yilda Toshkent shahrida yalpi hududiy mahsulot miqdori va undagi sanoatning ulushi bilan tanishdik. Odiljon, yalpi ichki mahsulotda sanoat ulushi oshirilishining manfaatli jihatlari haqida fikringiz qanday? Sanoat bir tomondan ijtimoiy muammolarni yechishga, masalan, ishsizlik bilan bo'lgan muammolarni yechishga yordam beradi. Ikkinchi tomondan bu O'zbekistonning texnologik ustuvorligini, texnologik rivojlanishini ta'minlaydigan yo'nalishlardan biri hisoblanadi. Sanoatda ham biz o'sha nazariyada aytiladigan competitive advantage, ya'ni qiyosiy ustunlikdan foydalangan holda rivojlanish ko'zda tutilgan sanoatning bir yo'nalishlaridan biri bu to'qimachilik sanoati. Ushbu yo'nalish bo'yicha O'zbekistonni dunyo miqyosida qiyosiy ustunligi mavjud va to'qimachilik hozirgi kunda o'sha sanoatdagi 28% insonlarni ish bilan ta'minlagan. To'qimachilikda ham biz ilgari surildik, ayniqsa iste'mol zanjirida yuqorilashga harakat qilmoqdamiz. Iste'mol zanjiri deganda nimani nazarda tutmoqdaman? Masalan, oldin biz paxta olib sotgan bo'lsak, hozirgi kunda biz uni ishlab chiqarib, ip oldik va ipni sotishni boshladik. Hozirgi kunga kelib, O'zbekistonda to'qimachilik, ya'ni tekstil rivojlanib ketmoqda va tekstil mollari ushbu zanjirning 3-chi qismi hisoblanadi. 4-chi qismga o'tish bo'yicha harakatlar boshlangan. Bu ishlab chiqarish qiyinroq bo'lgan kiyim-kechaklar va bizning maqsadimiz bu asosiy 5-chi bosqichga o'tish. Bu o'sha jahondagi moda bilan hamnafas bo'lish hisobiga o'sha qo'shimcha qiymatni oshirish. Oldin biz o'sha Amerika Qo'shma Shtatlarining korxonalari bilan aynan tekstil masalasida uncha aloqamiz yo'q edi, chunki bizga boykot o'rnatilgan edi. Hozirgi kunga kelib bu narsa bartaraf etilgan, shuning uchun biz bemalol endi Amerika Qo'shma Shtatlarining korxonalari bilan birga bir aloqada bo'lib, ulardan o'sha tajriba, ulardan texnologiyalarni olib kelish imkoniyatiga egamiz. Shuning uchun keyingi bosqich, hozir 4-chi bosqichga o'tish yakunlangandan so'ng harakat o'sha 5-chi bosqich, ya'ni ilmiy tomondan o'sha kiyim-kechak bozoriga ham ilmiy tomondan yondashish hisobiga biz ham prognozlar qilib o'sha jahon bozoridagi tempni belgilaydigan tekstil korxonalar yaratilishi mumkin O'zbekistonda ham. Yangi O'zbekistonning taraqqiyot strategiyasida raqamli iqtisodiyotni asosiy driver sohaga aylantirib, uning hajmini kamida 2.5 barobar oshirishga qaratilgan ishlarni olib borish maqsadi ham qo'yilgan. Bu maqsad va unga erishish bo'yicha olib borilayotgan izlanishlar, islohotlar haqida mutaxassis sifatida siz qanday ma'lumotlarni keltirib o'tishingiz mumkin? Axborot kommunikatsion texnologiyalari, ya'ni o'sha raqamli iqtisodiyotni ustuni bo'lgan axborot kommunikatsion texnologiyalari iqtisodiy rivojlanishga juda ijobiy ta'sir ko'rsatadi. Bu holatni 1990-yillarda, 2000-yillarda bo'lgan tadqiqotlarga e'tibor bersak, rivojlanayotgan davlatlar uchun ko'rishmagan. Ammo shu oxirgi 10-15 yillikda o'sha axborot kommunikatsion texnologiyalarining qanchalik ijobiy ta'siri ham isbotlangan, ham kuchayib bormoqda deyishim mumkin. Masalan, Golami degan iqtisodchining 2010-yilda olib borgan tadqiqotida "Is ICT the key of development" deb nomlangan tadqiqotida rivojlanayotgan mamlakatlar uchun hattoki o'sha effekt deydi, kuchliroq bo'lishi mumkinligi ko'rsatilgan. O'zbekistonda ham ushbu yo'nalishda bir qator tadqiqotlar olib borilmoqda. Masalan, prognozlashtirish va makroiqtisodiy tadqiqotlar institutida shaxsan men ham qatnashgan tadqiqotda biz axborot kommunikatsion texnologiyalarining O'rta Osiyo mamlakatlari va yirik savdo hamkorlari misolida qanchalik iqtisodiy rivojlanishga ta'sir qilishini baholadik va bizni o'sha 3-ta faktordan foydalandik. Bu internet foydalanuvchilarining soni, ya'ni foizda olingan soni, bu tezkor internetning rivojlanganligi va uyali aloqa telefonidan foydalanish darajasi. 3-ta faktorni tekshirganimizda biz shu axborot kommunikatsion texnologiyalarini 10%ga rivojlantirish iqtisodiyotga qo'shimcha 0.94%dan 1.99%gacha foyda olib kelishi mumkinligini ko'rsatdik. Bu esa o'sha raqamli iqtisodiyotga bo'lgan e'tiborni yanada kuchaytirish kerakligiga dalil bo'la oladi. Raqamli iqtisodiyot qanday yordam berishi mumkin? Bu birinchidan o'sha ishsizlik bilan bo'lgan kurashish, ya'ni uzoqroqda joylashgan insonlar uchun ham infratuzilma muammosi yechiladi agar internet bo'ladigan bo'lsa va ular bemalol o'sha bozorga kirib, o'sha ish bozoriga kirib, onlayn ish topish va o'zini o'zi band qilish imkoniyatiga ham ega bo'lishadi. Ikkinchisi, bu ta'lim tarbiya bilan qoplash kuchayadi, ya'ni nima hisobiga o'sha onlayn darslar, chet elda
juda ham hozir ko'payib ketgan. Hattoki universitetlar ham onlayn darslar hisobiga o'sha qoplamni oshirib va shuni hisobiga ko'plab odamlarni jalb etishmoqda. Biz ham o'sha o'zini o'zi band qilish bo'yicha tadqiqot o'tkazganmiz va indeks ishlab chiqqanmiz. O'zbekistonning o'sha jahon bozoridagi freelance bozoridagi qanchalik imkoniyati ko'p. O'sha 2015-yildan 2020-yilgacha ushbu indeks 45.6%dan 56.6%ga ortgan. Ya'ni O'zbekistonda o'sha freelance bozoriga bo'lgan tayyorligi oshgan. Ammo bu rivojlanishning bitta muhim ahamiyati bor, muhim faktori bor desam to'g'riroq bo'ladi. Bu inson kapitali. O'sha 2005-yilda Li boshchiligidagi bir qator iqtisodchilar isbotlagandek, agar inson kapitali yaxshi bo'lmasa, o'sha axborot kommunikatsion texnologiyalarining foydasi sal kamroq bo'ladi. Nima hisobiga? Masalan, o'sha bitta ishsiz odamni olaylik. Agar u internetga imkoniyati bo'lsa kirishga, u O'zbekiston bozoriga bemalol kira oladi. Ammo ingliz tilini bilgan bo'lganda, ushbu inson bemalol jahon bozorida xizmatlar ko'rsatish imkoniyatiga ega bo'ladi. Va ingliz tili bilan bilishning axborot kommunikatsion texnologiyalarga foydasi juda ham katta. Hozirgi kunda Hindiston, Pokiston, Belarus kabi davlatlar bemalol o'zlarini uylaridan turib o'sha Amerika Qo'shma Shtatlaridagi bir qator korxonalarga onlayn xizmatlar ko'rsatishmoqda va shuning natijasida xizmatlar eksporti rivojlanmoqda. Rahmat. Iqtisodiyotni elektr energiyasi bilan uzluksiz ta'minlash hamda yashil iqtisodiyot texnologiyalarini barcha sohalarga faol joriy etish iqtisodiyotning energiya samaradorligini 20%ga oshirish deya ta'kidlangan taraqqiyot strategiyamizda. Bunday samaradorlikka asos bo'luvchi omillarimiz haqida gapirib bersangiz. 2026-yilga kelib, O'zbekistonda elektr energiyasining ishlab chiqarilish hajmini 30 milliard kilovatt soatga oshirish va shuning natijasida umumiy hajmni 100 milliard kilovatt soatga yetkazish rejalashtirilgan. Va o'sha 100 milliard kilovatt soatning 25%ini qayta ishlanuvchi elektr energiyasi manbalari orqali, ya'ni yashil manbalar orqali ishlab chiqarish va uning natijasida havoga uchiriladigan 3 milliard kubometr gazni tejash ko'zda tutilgan. Bu narsadan tashqari, o'sha O'zbekistonning energetika sohasida qo'shni mamlakatlar bilan ham jihatligini va barqaror birgalikda ishlashini ta'minlash rejalashtirilgan. Va bundan tashqari, o'sha elektrokarlarga ishlab chiqarish va ularni O'zbekistonda ekspluatatsiya qilinishini osonlashtirish bo'yicha ham bir qator islohotlar olib borilmoqda. O'sha prognozlashtirish va makroiqtisodiy tadqiqotlar instituti tomonidan ham elektrokarlarni oddiy yonilg'i dvigatelda yuradigan avtomashinalar bilan taqqosladik va qanchalik o'sha CO2, ya'ni karbon dioksidini kamayishini hisoblab ko'rdik. Siz savol berishingiz mumkin. Qanday qilib elektromobil CO2 ishlab chiqarmaydi-ku? Masalan, har biriga qarasak, ko'pchiligida zero emission deb yozib qo'yilgan bo'ladi, ammo o'sha elektrokarlar elektr energiyasidan foydalanadi va elektr energiyasiga talab ortadi natijada. Qo'shimcha elektr energiyasi ketadi va biz o'sha davlatning grid faktori deyiladi. O'sha grid faktori, ya'ni qanday elektr energiyasini ishlab chiqarilishini hisobga olgan holda o'sha elektrokar yurishi uchun kerak bo'ladigan elektr energiyasini chiqarish jarayonida qancha CO2 chiqishini hisoblab ko'rdik. Natijalar shuni ko'rsatdiki, bir yil ichida O'zbekistonda agar barcha transportlar elektr deb tasavvur qiladigan bo'lsak, 35%gacha o'sha CO2 darajasini pasaytirishimiz mumkin. Bu nima degani? Bu bitta olingan elektrokar oddiy yonilg'i dvigateldagi avtomobildan CO2 darajasida ustunroq deganini ko'rsatadi. Hozirgi grid faktorini hisobga olganimizda, kelajakdagi islohotlarni hisobga oladigan bo'lsak, ya'ni biz qanchalik energiyani toza yo'l bilan topadigan bo'lsak, shuncha u grid faktorining ta'siri ham kamayaveradi va elektrokarlarning samaradorligi, CO2 borasidagi samaradorligi yana ham ortadi. Shuni aytish mumkinki, yashil iqtisodiyot bu juda ham katta masala, uning yo'nalishlari ko'p. Bizda yashil iqtisodiyotga butun dunyo o'tayotganda biz uni chetga surib qo'yishimiz va unga tayyorlanmasligimiz mumkin emas. Masalan, Yevropa ittifoqi 2026-yildan so'ng ishlab chiqarilgan mahsulotlarning yashil green tax, ya'ni yashil yo'l bilan ishlab chiqarilgan solig'ini yo'lga qo'yadi. Bu nima degani? Agar qaysidir mahsulot yashil yo'l bilan ishlab chiqarilmagan bo'lsa,
unga qo'shimcha soliq qo'yiladi. Buni biz oldindan hisobga olib, hisoblab ko'rganimizda bizning importimiz agar hech qanday islohot o'barilmasa 6% ga va eksportimizda ham bir qator o'zgarishlar kiritishimizga to'g'ri kelishi aniqlandi. Biz bu narsani aniqlaganimizdan so'ng tayyorgarlikni boshlaymiz va kelajakda o'zimizni o'sha import va eksport strukturamizni ushbu qo'shimcha soliqni hisobga olgan holda hali intervyuni boshida aytganimdek o'sha tashqi omilni hisobga olgan, ko'ra bilib prognozlashtirgan holda davom ettirib tayyorlanamiz deyishim mumkin. Rahmat. Suhbatdoshimiz prognozlashtirish va makroiqtisodiy tadqiqotlar instituti katta ilmiy xodimi, logistika infratuzilmasini rivojlantirish va raqamli iqtisodiyotni shakllantirish bo'yicha loyiha tadqiqotchisi Odiljon Nazarovga tomoshabinlarimiz nomidan minnatdorchilik bildiramiz. Qiziqarli, asosli ma'lumotlarni bizga yetkazdingiz. Katta rahmat. Sog' bo'ling, xayr. 2022-2026 yillarga mo'ljallangan yangi O'zbekistonning taraqqiyot strategiyasi doirasida amalga oshiriladigan eng ustuvor vazifalarning 7 ta muhim yo'nalishidan kelib chiqib tizimli chora-tadbirlar belgilangan. 100 ta aniq maqsad bo'yicha har bir sohada, har bir yo'nalishda izchil islohotlar amalga oshirilmoqda. Albatta, bu islohotlarning samarasi yurtimiz rivoji, aholining turmush tarzi yaxshilanishi va har bir inson qadri yuksalishida o'z aksini topadi. Hozircha xayrlashamiz. E'tiboringiz uchun rahmat. Keyingi dasturlarimizda ko'rishguncha salomat bo'ling.